davlat vakilleri özünün halal mehnatı. Yine bir madde bana şu narsaga. Nima degani davlat vakili? Davlat vakili degani hozirgi prezidentni siyosatini amalda ko'rsatib, xalq bilan muloqot qilayotgan davlat vakillari. O'zining halol mehnati, oddiyligi, xalq sevarligi, samimiyligi va fidoiyligi bilan odamlarimiz mehrini qozonishi kerak. Biz mana shu ko'p mana xalq qabulxonalari to'g'ri muammolar ko'p berdi ham, lekin baribir odamlarni eshitayotgan davlat bo'yicha qancha harakat qilyapmiz. Lekin bu odamlar bilan prezident orasida ko'prik kim? Davlat vakillari. Agar shu davlat vakillari oddiy bo'lib, xalq sevarligi, samimiyligi, fidoiyligini xalqimiz darrov sezadi kim qandayligini. Darrov sezadi.